Assalomu alaykum, kuzatuvchilarimiz. Yana, Xudo xohlasa, yana bir котёл imiz установка ga yetib botir. 350 kvadrat, 70 kvadrat тёплый пол am bor ekan. Shuning размер i katta, 678 труба latib специально taxlab berdik. Xudo xohlasa, установка bo'lgandan keyin videolarni tashlab beramiz. Bizamizni Xiva shahriga ketadi bu. Yine, Xudo xohlasa, isitg'ichimiz icham pech bo'lib qolgan buni. Oyna 1,5 million pul yetib yotibdi ekan bu. Diqilib qolgan bu yer. Ajoyib заказной котёл dan qo'yib beramiz endi hozir, Xudo xohlasa. Насос, тёплый пол larni ham shunga ulaymiz. Hammasini yuboradi, Xudo xohlasa. Тепломахdan qo'yamiz, Тепломах. Yine, Xudo xohlasa, yoqib berdik hozir. Установка etdik. Bir насос bormi? Bir насос bormi? Тёплый пол lar bo'lak. O'ya bo'lak bo'ldi.